Qadrdonlar, assalomu alaykum. Tanjonlar, sog'mi, ishlar yaxshimi? Xudo xohlasa, Bekshoh studiyasini tomosha qilib, kuzatib borib turasizlar, qadrdonlar. Laykni esa chiqarmaymiz. Mana yerda bitta knopka bor, сердечко bitta bosib olasizlar, qadrdonlar. Biz esa, demak, Nijnovartovsk o'lkasiga yo'l oldik, qadrdonlar. Bekshoh studiyasida прямой efirlar bo'ladi, tomosha qilasizlar. Elyor. Salomat bo'linglar, qadrdonlar. Kuzatishda davom etamiz. Mehmonlar, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi? Avtobusga, специально bizga avtobus keladi mana oxirida. Oxirida. Orqaga o'tiradi-yu. Oxiri bizniki. Yor, yor, yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kastimishimlar.